Assalomu alaykum, zani kuzatib boruvchi YouTube podpischilarimiz. Xo'p, bu ko'rib turgan hovlinglar Huvaydoda joylashgan Shayxon Tohir tumani. 3-6 sotixkich tushgan ko'chalarni ko'ryapsizlar. Zelyoniy zonalari kattagina. Uy ichini bitta obzor qilamiz. Like va podpiska esdan chiqmasin. Uy juda fayzli, shinam, juda zo'r ekan. Shaxsan o'zimga yoqdi. Kirganimizda ikkita mashina ketadigan yo'li, ikki qavat ikkala bino, tepada terrasamiz bor. Bu yerda xudo xolasi birinchi qavatni bitta ko'rsataman, to'rtta sanuzel, ikkita oshxona, podvali video davomida ko'rasizlar, podvalni videoda ko'rsatmaganman. Mana shu podvalga tushasiz, mana shunda tegidan o'sib turib, narigi podvalga o'tib ketsa bo'ladigan holatda qilingan. Bu tarafımız ko'rib turibsizlar, ikki qavat, etak tarafini yosh katta insonlar bo'lsa, addinix bo'lsa, vashiy ziyol ekan. Ko'chada ko'rib turganingizda, stol, tapcha, kachili, mebel texnikal albatta kelishilgan holatda qoladi. Eng zo'r joyini aytayman. Karinoy asnanoy toshkentliklar joylashgan mahalla ekan. Bunga bitta addinni baho berib, urg'u berib ketyapman. Shunaqa joydan hovli qidiradigan hamshaharlarimiz juda ko'p. Bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Narxini video oxirida aytib o'taman. Videoni ko'rasizlar. Ko'chaga bitta hojatxona qilingan ekan. Uyga kiramiz. Kirganimizda bitta koridorchi. Bu yog'imizda oshxona joylashgan, bu yog'imizda sanuzel joylashgan. Oshxonamiz bu binoniki, narigi binoda yana bitta bor. Ko'rib turganingizdek. Kichkinagina, kompaktgina, chiroyli qilib qo'yishgan. Niyat qilganlar bitta ziga nasib qilsin, duo qilib qo'yinglar. Ko'chaga chiqadigan bitta nam eshik bor, ro'parada nipta oshxona bor. Mehmon kelganda bittan bemalol oshxona, hammom, tualet foydalansa bo'ladigan qilingan. Sanuzelimiz dushvoy kabina qilingan. Mustahabga unitaz, qo'l yuvishga qulaylik juda zo'r. Oynasi hovliga qaragan. Mebel, parda, lyustra kelishilgan holatda hammasi. Balkin hammasini qoldirib ketarlar kelishilgiga qarab. Balkin qanaqadir chasti qoladi, qanaqadir chasti ketadi. Zalni ham ko'rasizlar. Kattagina bo'ylari ham baland qilingan. Bo'yi taxminan 4 metrdan oshuv. Balangina qilib, lyustralar ham shunga yarasha chiroyli chiqqan ekan. Like, podpiskadan chiqmasa albatta. Bu yo binoimizani ikkinchi qavatga chiqurishi. Oyna yo'liga qaragan. Uy shinam faizli kirsangiz ham ko'yingizga yoqadigan uy. Buni endi videoda sizlarga qanaqa darajada ko'rinmoqda men bilmayman. Lekin o'zimga yoqyapti. Bu yerda bitta kolodovkachamiz bor ekan, qulib turar ekan. Ey, bu yog'imiz ketdi. Bitta yotoqxona. Oynasi ko'chaga qaragan. Bu yog'imiz bolalar yotoqxonasi. Chiroyli. Nasib qilsa hammaga. Oynasi hovliga qaragan. Общий санузел. Mustahab ahamiyat beraman. Hammasi bor. Shunisi zo'r qilgan ekanda. Va bitta ota-onalar uchun mo'ljallangan kattagina yotoqxona. Ko'rasizlar, juda zo'r, juda ideal konditsionerlar bor. Hovliga qaragan ko'chaga emas oynasi. Ideal taraf shunda. Endi podvalga tushamiz. Podvalda ham vabshe ideal joylari bor ekan. Bitta tushib ko'rsataman. Zinalar ham tikka-tikka emas. Hani oyoq og'riydigan darajada qilinmagan taxtali.
podvalımız mana zo'r joyi, bolalarni o'ynaydigan xonasi qilib qo'ygan ekanlar. Qaranglar, zo'ri. Mana bolalar mazza qilib dam oladigan joy. Bu yog'imiz kichkina kladovkacha bo'lgan. Mayda-chuyda narsalar turadi, ortiqcha. Bolalarni o'yinchoqini taxlab qo'yishgan ekan. Va ortiqcha kladovka deymiz, podval betam. Ko'rsatib yetmasam bo'lmaydi buni. Kattagina, kichkina emas. Mana bu yog'imizni ko'ramiz birinchi. Kattagina podval. Ortiqcha narsalar turadi. Bu yoqda kattagina podval. Kerak emas narsalar turadigan joy. Etedi binanı bitti kuramızı. Yokkan bozu uyumuzu bitti like bozasını. Bu kırganımızda glavni binamızdan kurduyla. Horlike tapcan kılınken oturadigen joy. Zilyon izonu kottu yine. Keçelilere en bol. Tegi padval. Üy içini bitti kuramızı. Addinle otonası bile turadigerdeki eti kısmı. Otonaki cüde zureke. Elektronik tüplik bol qo'yishgan. Bu zalligi bo'ladi, xudo xolisi. Xolisi spaniya qilib qo'ysa ham bo'lar ekan. Choli kampirga addini zo'r birinchi qavatda o'zida bo'ladi. O'zini ichida hammom tualeti bo'ladi. Xo'p. Bet sveti bu yerda yonar ekan, o'zini hammom hojatxonasi mustahab. Hojatxona keyingi xona degan vanna qismi deymiz bu yerda. Va bu yog'imiz hojatxona bo'ladi. O'zligiga addinni oshxona. Betam kichkinagina kompaktni zo'r qilib qo'yishgan ekan. Ro'parada yana bitta oshxona. Narigi binoniki. Ikkinchi qavatga chiqamiz. Ikkinchi qavatga chiqish juda chiroyli ekan. Fona boshqacha. Akuratni, pok holatda ushlasa uyi har doim mana shunaqa chiroyli shinam bo'lib turadi. Qalbi yoqadigan bo'lib, hammani uyi shunaqa bo'lsin. Balkonchamiz bor ekan, qaranglar, bu yerda rakvinamiz bor ekan dashi. Yotoqxona bo'lgani uchun pastga tushmaslik uchun. Xullas, balkonimiz bor. Balkonimiz hovlimizni tepadagi yotoqxonadan chiqadigan balkonchasi terrasasi ham bor ekan. Bu yerda bemalol o'tirib, dam olib o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Bu yotoqxonamiz. Spalni. Mana bu yerda zo'r ekan. Qaranglar. Shkaf, garderob bo'ladi. Yotoqxona. Terrasaga chiqadigan eshik. Bu yog'imiz bitta chaqaloqli bo'lsa yoshlar ham bolalarga chaqaloqqa mo'ljallab bitta xona qursa bo'lar ekan. Zo'r ekan shu joyi. Bu yog'imiz kirib ko'ramiz. Bitta kattagina zal. Xolisi yotoqxona. Lekin zalga zo'r ekan. Hammamizga shunaqa uylarda yashash nasib qilsin. Xo'p, azizlar, narxiga keladigan bo'lsa, $400,000 startiga so'ralyapti. Manzilni eslatib o'taman. General Uzoqov ko'chasi, Huvaydoni boshlanishi. Shumanay ko'cha deyiladi. Maktab bor, bir qadam teparoqda. Joyi zo'r, xudo xolisi. Ko'pchilik yaxshi ko'radigan mahalla. Ko'raman desanglar, pastdagi raqamga telefon qilasizlar. Kimga reklama xizmati kerak bo'lsa, tepadagi nomerga telefon qilasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.